Nima uchun offline magazinlarni ko'plab tovarlari chang bosib ketyapti. 1 million 603 ming rubl оборот bo'lyapti. Bitta tovarimizni o'zida brendli tovarlarni ko'rmadik, chunki brendli tovar azonda sotish qiyin bo'lganligi uchun biz brendi yo'q, sotsa bo'ladigan tovarlarni nerealni bu oddiy bitta kompyuter ochib savdo qilyapsiz. 1040 dona tovar sotyapsizda, endi 200 ming rublga bunaqa pomeshchini olib turib savdo qilyapsizda, bu narsalar kuniga hech bo'lmasa 20 ta sotolmaysiz. Bizni kuzatib turgan Sof akademiyani muxlislari yoki o'quvchilari barchangizga assalomu alaykum. Xo'p, bizda bugungi tema nima? Biz bugun offline magazin bilan onlayn magazinlarni solishtirib chiqamiz. Nima uchun offline magazinlarni ko'plab tovarlari chang bosib ketyapti? Ya'ni savdolar juda ham kuchli tarzda tushib ketyotganini bir qancha misollarni keltirib berishimiz mumkin. Offline magazinlar noqulay bo'lib boryapti borgan sari, chunki qandaydir tovarni topish uchun Moskva yoki hamda Sankt-Peterburg shaharlarida qayerda bo'lsangiz ham bitta tovarni topib kelish uchun, ya'ni Moskvada bo'lasizmi, Sankt-Peterburgda bo'lasizmi, qandaydir oddiy bitta chexolni oladigan bo'lsangiz ham, именно o'zingizni fokusingizni yoqadigan chexol yoki u именно o'zingizni telefoningizga tushadigan modeldagi chexolni olish uchun qanchadir ovora bo'lasiz. Lekin azondan ko'radigan bo'lsangiz, bitta qarasiz, 10 minut ichida zakaz berasiz va ertalabga qarabsizki, yetib kelgan bo'ladi. Qanchadir ovoragarchiliklar siz tovarni zakaz qilyapsiz. Xuddi shuning uchun ko'plab offline magazinlarni savdolar tushib ketyapti. Hozir biz mana shu turgan magazinimizdagi ko'plab tovarlarni, ya'ni azonda qancha obroti bor, birgalikda ko'rib chiqamiz. Qancha azonda obrot qilyapti, qaysi tovarlarda qanaqa sotuv bo'lyapti, bularni biz birgalikda analizni sayt orqali ko'rib chiqamiz. Xo'p, endi tovarlarni birgalikda tanlab chiqamiz. Ya'ni qaysi bitta tovarni tanlab, qaysi birida qanday oborot borligini birgalikda ko'rib chiqamiz. Xo'p, shu tovarni magazindagi oborotini ko'rib chiqamiz. Azon marketdagi. Bu bir oyda sotilgan shtugi 3521 dona sotilganda 1 million 603 ming rubl оборот bo'lyapti. Bitta tovarimizni o'zida, bitta kartochka, ya'ni bunaqa kartochkasidan bu sotuvchida nechta bo'lishi mumkin? Ya'ni shunday do'kon bo'lib turib, siz bu narsadan kuniga 20 ta, 10 ta zo'r savdo bo'lgan kuni bu yerda 20 ta, 10 ta savdo bo'lar ekan. O'ylab ko'ring, bu qancha sotyapti-yu, bu yerda 200 ming rubl, ya'ni arenda to'lagan holatda qancha savdo bo'lyapti? Xo'p, i biz yana boshqa tovarlarni ko'rib chiqishda davom etamiz. Biz u brendli tovarlarni, endi biz ko'pchilik tushungan holatda brendli tovarlarni ko'rmaymiz, chunki brendli tovar azonda sotish qiyin bo'lganligi uchun biz brendi yo'q, sotsa bo'ladigan tovarlarni oborotini ko'rib o'rganib chiqamiz. Xo'p, biz legendarni bo'lgan iPhone'dan yana tovarlarni ko'ramiz. Ya'ni prozrachni chexol, eng ko'p sotiladigan chexollardan bittasi bu iPhone'larning prozrachni chexollari. Bundan biz xo'p 15 Pro Max'dan oldik, yana boshqasidan, ya'ni xo'p 14 iPhone 14 ni o'ziniki bor ekan, i 14 Pro bor ekan. Bitta ko'ramiz bularni, oboratlarni ko'rib, keyin yana suhbatlashishga davom etamiz. Bu yerdagi sotilishi 1040 dona sotilyapti bir oy ichida. Xo'p, savdosi o'shanda 385 ming rubl bitta prozrachni chexolni o'zidan bo'lyapti. O'ylab ko'ring, nerealni bu oddiy bitta kompyuter ochib savdo qilyapsiz, 1040 dona tovar sotyapsizda, endi 200 ming rublga bunaqa pomeshchini olib turib savdo qilyapsizda, bu narsadan kuniga hech bo'lmasa 20 ta sotolmaysiz. 20 dona shu chexoldan bir kunda ketmaydi shu yerda. Shuning uchun savdo qilganda, ya'ni butun Rossiyaga sotishingizni o'ylab savdo qilsangiz bo'ladi. Ya'ni azonga nima uchun ko'plab Rossiyaning bozorlari уже onlayn platformaga, ya'ni marketplace'larga ko'chyapti. Ya'ni bu nima uchun? Chunki olish qulay bo'lyapti, insonlarga foydali bo'lyapti. Narxlar pasayapti avtomatik, chunki bu yerda sotilish narxi boshqa, i azonda sotilayotgan narxi boshqa. Chunki siz pomeshcheniyani rasxodlarni bunga qo'ymaysiz, sotuvchi qo'yishingiz mumkin, sotuvchini rasxodlarni bu yerga qo'ymaysizda, avtomatik tovar narxi arzon bo'lib turib, pakpaytlarga arzonroq ko'rinadi. Arzonroq tushadi, i sizga qoladigan foyda ham yaxshiroq foyda qoladi. Chunki bu yerda tozalanish, uborsalarga rasxod qilishingiz mumkin, elektr energetika. Xullas, hozirgi kunda ko'plab bozorlar ko'chishining sabablaridan bittasi savdo yaxshi bo'lyapti. Ya'ni siz shu atrofdan, ya'ni bu joy Sadovoy 32, ya'ni bizning ofisimiz yonidagi do'kon, bu joy bo'lishidan qat'iy nazar, ya'ni
2000 ta odam aylansa bir kunda, lekin azonga bir kunda 50 millionlab odamlar kiryapti. Shuni hisobiga bu azonni savdo qilish luchi bo'lib qoldi hozirgi kunda. Xo'p, sizlar bilan уже pasti yarim soatdan beri bu yerda ovora bo'lib video oladigan bo'lsak, hozir bu yerga kelgan odamni o'zingni ko'rib turishingiz mumkin, ya'ni juda ham ko'plab offline shunga o'xshagan magazinlar уже savdosi tushib boryapti. Kim bo'lsangiz ham, ya'ni o'zingizni magaziningiz bormi? Siz yana onlaynga, ya'ni marketplace'ga savdongizni ko'chirsangiz bo'ladi. Ya'ni любой o'sha savdoni ichida yurgan odam marketplace'larga savdosini ko'chirsa, savdolar yaxshi holatda saqlanib qoladi. Xo'p, biz yana tovarlarni tanishtirib chiqishda davom etamiz. Hozirgina singari analizli tovarlarga ko'ngil chopib qoladigan bo'lsa, analiz qilib yuboramiz, bo'lmasa bir qur tovarlarni tanishtirib chiqamiz. Xo'p, stikilolar, ya'ni har qanaqa tovarni azonga joylasangiz bo'ladi. Ya'ni bunday do'kon ochish uchun sizda dokumentlar обязательно bo'lgan bo'lishi kerak. Уже bor dokumentingiz bilan azonda ishlasangiz ham bo'laveradi. Dokumentlarning turlari bo'yicha уже darsliklarimiz bor. O'zingni bizni kuzatishda davom etsangiz, bu haqida ham ma'lumotlarni berib o'tamiz. Xo'p, bu yerda yumshoq o'yinchoqlar, bular ham savdosi juda ham zo'r. Ya'ni miyaqki igrushkalarni savdosi azonda yaxshi yuradi. Bizda juda ham ko'p o'quvchilarimiz bor. Даже Moskvada Uptum sadovatda bozorda ishlaydigan magazinchilar ham o'qib, bizda o'qib hozir savdolarni boshlashgan Uptumga nisbatan yaxshi savdo qilishyapti. Darsimiz boshlanishiga yarim soat vaqt qoldi. Ya'ni Sankt Peterburg shahrida ham men o'zim Sankt Peterburg shahrida Sof akademiyani kurator bo'lib ishlayman. Xudo xolasa darslarimizga yarim soat qoldi. Ulardan ham lavha ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Biz bo'lmasam o'quv xonamizga yo'l olamiz.